ώρα κοστλάρ μαν χαϊρό. Voy o bir tek marojni, marojni olib bering. Voy, hozir marojni deding-ku? Nima, men o'zim uchun so'rayapmanmi? Bolamiz yegisi kelyapti. Ikkita marojni berib yuboring. Yorim meni ne? Obiteka, shashlik yegim kelyapti. Malika hozir ovqatlandi-ku? Men o'zim uchun so'rayapmanmi? Somsa yegim kelyapti. Qulupna yegim kelyapti. Shilpildoy yegim kelyapti. 18 yil ovqat yemaganmi? Nima balo bu? Bolamiz uchun. Bo'pti, bo'pti. Qulupni yegim kelyapti. Dudlangan baliq yegim kelyapti. Hozir bir hovuch qor bo'lsa, g'irchillatib yeberardim. Kompot ichkim kelyapti. Aytgan hamma narsamni olib berdingiz-a, rahmat sizga. Malika, endi agar iloji bo'lsa bitta. Voy! Uyalmaysizmi? Bu nima qilganingiz? Meni kim deb o'ylayapsiz? Odam ham shunaqa bo'ladimi? Bunaqa narsalar hammasi to'ydan keyin bo'ladi, tushundingizmi? Ey! Odam o'zini eri bilan ham shunaqa qattiq hazillashadimi? Ha? Sizlar nima deb o'yladinglar? Ha, cho'michlar.